zamonaviy liderlik bilan qadriyatlarga asoslangan liderlikni qanday farqlari bor? Ya'ni bu narsa nimasi bilan farq qiladi? Avvalambor zamonaviy liderlikka qaraydigan bo'lsak, bir inson rahbarlik lavozimiga ko'tarilmoqchi bo'lsa, uning maqsadi nima bo'lishi mumkin? Maqsadi, misol uchun, ko'proq pul topish, ko'proq e'tiborga, obro'ga ega bo'lishi mumkin. Lekin qadriyatlarga asoslangan liderlikda shunisi bilan farq qiladiki, birinchi bo'lib, ya'ni insonning niyati. Niyat qilayotgan inson nima sababdan lider bo'ladi, ya'ni nima sababdan rahbar bo'ladi? Bu avvalambor Allohni rozi qilish uchun. Ya'ni qilayotgan ishim orqali men to'g'ri ishlayman, adolatli bo'laman va shu orqali Allohni rozi qilaman degan maqsad bo'ladi. Ikkinchi farq shundaki, qadriyatlarga asoslangan lider zamonaviy lider bilan nimasi bilan farq qiladi? Zamonaviy liderlikda bu misol uchun hayotda bir yutuq, muvaffaqiyat etib ko'rilsa, qadriyatlarga asoslanganda bu mas'uliyat va omonat deb ko'riladi. Juda ham ko'p hadislarda kelgan, har bir rahbar o'zini qo'l ostidagilarga nima mas'ul va ertaga bu uchun nima bo'ladi? Agar adolatsizlik qilsa va omonatsizlik qiladigan bo'lsa, bu narsa uchun ertaga nima bo'ladi? Javob berish kerak bo'ladi. Ya'ni buni ikkinchi farq shunda. Uchinchi farq shundaki, zamonaviy liderlik, ya'ni rahbariyat lavozimiga ko'tarilgan inson nima qiladi? Ko'pincha bu meni o'zimni yutuqlarim deb hisoblaydi. Ya'ni men o'zim harakat qildim, shu narsalarga erishdim deydi. Lekin qadriyatlarga asoslangan liderni nimasi bilan farq qiladi? Bu aytadiki, bu narsa deydi, men uchun Alloh tomonidan berilgan bir ne'mat deydi. Bu ne'mat va omonat va ertaga bu uchun men mas'ulman. Ya'ni men harakat qildim, lekin Alloh menga shu narsani nasib etdi deydi. Ya'ni hech qachon nisbatni o'ziga bermaydi. 4-chi farqi shunda bo'lishi mumkinki, ko'pincha biz bilamiz, rahbar bo'lgan insonlar, rahbariyat lavozimiga ko'tarilgan insonlar, ularni xulq-atvorida, o'zini tutishida o'zgarishlar paydo bo'lishi mumkin. Ya'ni ba'zi insonlarni pastroq ko'rish, ba'zi insonlardan o'zini chetlash. Lekin qadriyatlarga asoslangan rahbarlarda nima bo'ladi? Xulq-atvor o'zgarmaydi. Bu go'zallashsa go'zallashadiki, lekin unda o'zgarish bo'lmaydi. Ya'ni insonlardan o'zini olib qochish yoki insonlarga past nazar bilan qarash, kibrlanish degan narsalar bo'lmaydi. Keyingi farq shundaki, ko'pincha zamonaviy liderlarda, ba'zi liderlarda markazlashgan qaror qabul qilish holati bo'lishi mumkin. Ya'ni men shuni xoladim, shunday bo'ladi. Lekin qadriyatlarga asoslangan liderlarda nima bo'lishi mumkin? Bu maslahatlashib ish qilishlik. Bu bizda Qur'onda ham, hadisda ham ko'p tavsiya qilingan. Ya'ni biror bir qaror qabul qilishda, ya'ni qo'l ostidagilar bilan maslahatlashib va ya'ni maslahatlashgandan keyin bu ishda baraka bo'lishi va to'g'ri qaror qabul qilishga buning imkoni katta bo'lishi. Va oxirgisi shuki, zamonaviy liderlar o'zining qo'l ostidagilarga dunyoviy muvaffaqiyatlarga, dunyoviy yutuqlarga erishishga yordam bersa, qadriyatlarga asoslangan lider o'z qo'l ostidagilarni nafaqat bu dunyosi, balki oxiratda ham muvaffaqiyatli bo'lishiga yordam beradi.